assalomu alaykum qadrli muxlislar titanik kino tarixidagi eng muvaffaqiyatli filmlardan biridir jeyms kemeron rejissorlik qilgan film kino tarixidagi eng katta daromadli film bo'lib u butun dunyo bo'ylab bir butun sakkiz milliard dollardan ortiq mablag'ni to'plab rekord o'rnatgan u bu rekordni o'n ikki yil davomida o'zi rejissyorlik qilgan avatar uning o'rnini egallaguniga qadar saqlab turdi keling faktlarga murojaat qilaylik birinchi fakt titanik filmi titanik kemasiga nisbatan qimmatroq edi titanik kemasining qurilishi to'rt million funt sterlingga teng bo'lib zamonaviy pullarda yuz million funt sterlingga to'g'ri keladi jeyms kameron tomonidan yaratilgan filmning narxi esa bir yuz yigirma besh million funt sterlingga tengdir ikkinchi fakt filmning ekrandagi namoyishi rekord o'rnatdi birinchi premyerasi ekran yuzini bir ming to'qqiz yuz to'qson yettinchi yil o'n to'qqizinchi dekabrda ko'rgan va so'nggi sessiya bir ming to'qqiz yuz to'qson sakkizinchi yil yigirma beshinchi sentyabr kuni bo'lib o'tdi shunday qilib film ikki yuz sakson bir kun davomida ekranlarda aylandi uchinchi fakt titanik filmi oskar nominatsiyasi bo'yicha o'n to'rt nominatsiya ichida ikkinchi o'rinni egalladi birinchi o'rinda esa al abo eve bir ming to'qqiz yuz ellinchi yilda olingan filmdir to'rtinchi fakt titanik ekrandagi namoyishlari boshlanishidan oldin video kassetalari chiqib ulgurgan ilk film edi beshinchi fakt titanik kemasining burni yo'q edi har safar uni suratga olishayotgan paytlarida kompyuter maxsus effektlardan foydalangan holda suratga olishgan bu jarayon arzonga tushmagan va jeyms kameron undan ko'ra kemaning burnini yasaganimiz yaxshi edi deb aytgan oltinchi fakt film suratga olish ishlari tugaganidan so'ng uning yirik maketini metallomga topshirib yuborishgan yettinchi fakt kemaning asosiy dekoratsiyasi bilan gilamlardan tortib qandillar joylashuvi va ko'rinishi haqiqiy titanik kemasi joylashuvi bilan shug'ullangan kompaniya shug'ullangan sakkizinchi fakt filmni suratga olishda ishlatilgan suratlar asl nusxalardir shunday kartinalardan biri pablo pikassoning qari gitarist asaridir ushbu asar parij san'at muzeyi tomonidan suratga olish uchun bajonadil taqdim etilgan to'qqizinchi fakt jeyms kameron tarixga bir oz o'zgartirish kiritdi qutqaruv qayiqlariga odamlarni joylash sahnasi tun bir ming to'qqiz yuz o'n ikkinchi yil o'n beshinchi aprel sanasi oysiz bo'lgan yulduzlar juda kam yoritganligi bois rejissyor qanday qilib bo'lsa ham sahnani yoritishi kerak bo'lgan u Bu, qo'shimcha qilib ofitserlarning qo'llariga fonar ushlatgan biroq bir ming to'qqiz yuz o'n ikkinchi yilda ofitserlarda fonar bo'lmagan o'ninchi fakt roza jekka chizgan surati uchun ruzvelt surati tushirilgan o'n sentlik tangani to'laydi aslida esa bunday tangalar 34 yildan keyin 1946 yilda paydo bo'lgan 11 birinchi fakt aktrisa gloria stuart ssenariy bo'yicha 101 yoshdagi ro'zani o'ynayotgan paytda xonimning o'zi 86 yoshda bo'lgan aktrisaga yoshini kattaroq qilib ko'rsatish maqsadida qilingan grim unchalik yoqmagan u filmda suratga tushganlar ichida titanik kemasi halokatida 1912 yilda yashagan inson edi 12 ikkinchi fakt suv sahnalari suratga olingan ko'llarning chuqurligi taxminan bir metr bo'lgan o'n uchinchi fakt eng qizig'i sevishganlar uchun odatga aylangan men seni sevaman so'zi faqatgina ro'za filmining oxirida bir marotabagina ishlatilgan jek esa uch soatlik film mobaynida umuman ushbu so'zni ishlatmagan o'n to'rtinchi fakt qahramonlar asosiy zina oldida to'planadigan o'sha mashhur sahnada katta soat ikkiyu yigirmani ko'rsatardi aynan xuddi shu vaqt bir ming to'qqiz yuz o'n ikkinchi yil o'n beshinchi aprelda titanik suv ostida yo'q bo'lib ketgan aniq vaqt edi o'n beshinchi fakt bir birini quchoqlagan holda kayutada qolgan keksa juftlik esingizdami ha aynan ushbu insonlar aslida ham mavjud bo'lganlar ular ida va isidor straus nyu yorkdagi do'kon egalari edi ida qayiqchadagi joyga taklif qilindi lekin u erini tark etishni istamagani uchun rad etgan u shunday degan biz birgalikda yashagan butun hayotimizni birgalikda tark etamiz filmda ular kabinada ko'rsatildi u yerda bir birlarini quchoqlashgan holda o'limlarini kutishayotgan edilar o'n oltinchi fakt ro'za o'z qaylig'ining yuziga tupuradigan sahna aslida boshqacha bo'lishi kerak edi biroq uni kameron bilan maslahatlashgan holda o'zgartirishdi aktyor billi zenga esa bu haqda kadr suratga olinib bo'lganidan so'ng aytishdi lekin u hammasini o'z vaqtida yaxshi tushundi